Xonanda, aktyor Aziz Rametov otasi Jumadilla Rametovni shifoxonaga olib borayotgani aks etgan videoni kuzatuvchilari bilan bo'lishdi. O'rta olaman Sanjay akamni ko'rib qoldim vashi. Sanjay aka, I like you, my brother. Joni sog'bisi. Я с папой просто в больнице ехал сейчас вот сюда. Санджайки, двух пояс. Джонни Собасен. Красава. Вот, папа, вот. Ассаламу алейкум, я не был, хадр долла. Ассаламу алейкум. Сингилля. Адда, ассаламу алейкум. Джонни Собасен. Шахмет клиник ястанус. Джам, рахмат, барагид опишам. Яхш караб, яхш анакрып. Затовиште. Rahmat deymiz Shohmet klinikasiga. Qolganlar ham assalomu alaykum duo qilasiz. Sog' bo'linglar. Sog'inch sadosi mana jigarimiz bilan ko'rishib qoldik Shohmetda. Bu ham Shohmetga kelar ekanlar. O'zi ko'pchilik Shohmetga keladi. Qan? E baraka topmayapman. E gap. Adam frontdan chiqib yotdi.